Bu bana... Bunlar ya yeçiler değil mi ana? Benim Allah yuvup çakar, yana kaytattan okursa böyle. Bunu hazır, bağı şilenki ulep bu yada mıydı? Bağı şilenki ulep gitar. Bunu doğumunu mesela terip gitardı ki kapasla koyan. Birbirine ulep ulep gitar şilenki de. Bunu bana alakıda alakıda, bir yarım metrge bir yarım metr birbirine tikilip getirilirdi. Mesela 10 tasını alsayız, kenara acayip bulardı. Ortası gibi bir kazı kokası da var, 2,5 metrelik stolba kalkıp durup, üstüge ya paraşüt mü, brızıntı mı, tartı koyup, kazı koku aylantırıp, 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 atrafıya kirip aylantıp, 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 benim olan kararını yetip, haklıken cözge var, tiki basız bulardı. Bir hem tör etajlı, her bittası gibi 100 liradan başlanışı gibi taşısı bulardı, keyin keyin, bir hem hani siyomlu çıkardı, benim olan yuyup tozalıp, içinde yana kayıttan taşısı bulurdu. Bu kanat doğu mu? Bu asosan broiler yemasın ya. Ha broiler yemasın ya. Konak tavuğu baksayın bula. Konak tavuğu baksayın bula da iyi broiler tavuklardı. Kim misal için broiler biznesine şöyle mahcubesi bular ki benim olalım. Başlangıçta ki 100 liradan taşıydı. Katta bugün sonra kıskartırıp. Böyle 20 liradan soygun geçe baksa bular şimdi. Ozu bu hakkında video bas. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ahli YouTube, sizlar bilan men Oybek Qosimov. Cho'qolchir bo'ldi. Bugun sizlarga soha zo'r soqqali ishlardan, ya'ni uy sharoitida kim tovuq boqmoqchi bo'lsa, bedana boqmoqchi bo'lsa, induk sig'maydi bunga. Induk sig'mas ekan, bedana bilan tovuqqa lekin bo'lsa bo'lar ekan. Ya'ni uy sharoitida kim tovuq boqmoqchi bo'layotganlarga bitta xil kategimiz portativni любой joyda kategimiz universal portativni keyin bu tomonda haliga jo'ja boqadigan yana ham to'liq ma'lumotni hozir akamiz o'zlari beradi. Assalomu alaykum. Aka qaysi tomondan boshlaymiz? Bu tomondan boshlaymiz. Shu bedana qafasdan boshlay qolaylik. Bedana qafasdan boshlaymiz. Izoh bering, nechta bedana sig'adi? Bir etajiga 40 tadan 60 tagacha bedana sig'adi. Bedanani katta kichikligiga qarab. Maşinga 40 ta 60 ta bedana sig'adi. 40 ta 60 ta bedana sig'adi. Bedanamiz 3 ga bo'lingan, bedana qafasi 3 ga bo'lingan. Masalan, menga 40 ta 20 ta soldi deyligi. 20 ta 20 ta 20 tadan turibdi, 60 ta bedana turibdi. Shundan tuxumini sanaysiz. Masalan, shu 20 tadan 15 ta 18 ta tuxum bo'lsangiz, bu sredni yaxshi deganidir. Agar 10 ta 8 ta tuxum oladigan bo'lsangiz, bu shu qafasdagini shuni so'yib yuborasiz, o'rniga yangi tashlab yuborasiz. Bu apredit qilish uchun. Bu bedana boqayotganlar, bedana boqayotganlar uchun, ya'ni ko'ryapsizlarmi? 3'ge bölüngen, yani 20 ta bedeneden bir günde neşte 18 ta? 18 ta asıl 90 faiz olayken bulasın. 90 faiz, neç faiz de pasif olmayıdı bedene bakışta? 80 faizden pasif oca yakış biri bilmez. Oca ziyan da getirdim. Ziyan da pasif yakış biri bilmez. Hoş, yine neler bitti? Şu 3 etaj, kolasalayan 4 etaj, kolasalayan 3 etaj kılıyorsa veremiz. Ahırları siyon değil mi? Yeçilerde, şeyleri açılardı. Benim olal olib qarab, tozalab, qaytarib qo'ygani yana. Mana tunik kelsa bu. Katsinkovga zanglamas mana. Zanglamaydi. Xlati uchun. Hali ko'ngni ham chirib ham ketmaydi. Endi chiriydi, uzoq muddat ketadi, yupqamas. Rossiya 15 ta yetadi, yetadi, yetadi. Bo'ldi, 1-2 yilga yetadi. Suv berishi orqa tomonda. Orqa tomondan suv berish. Orqa tomonga bunday olib o'tdim. Bu mana bular ham yechiladi mana. Bemalol yuvib chayqab yana qaytadan o'tkazsa bo'ladi. Buni hozir bag'iga shilangi ulab qo'yadi. Bag'iga ha, shilangi ulab ketadi. Buni davomini masalan terib ketadiki, qafaslar qolgan, bir-biriga ulab-ulab ketadi shilangadan. Ha, shilangi ulab ketsa tozalash kerak bo'lsa, shuni yopib chiqib olib, yuvib tozalab. Baqa nima bo'ladigan bo'lsa, nima qilib ko'rarkan-da. Xo'p, bu polni bedanaga moslangan. Bedana mana jo'ja ham boqsa bo'lsa kerak. Yo'q, bedana faqat bedana qafasiga moslangan. Jo'ja boqish uchun boshqa qafaslarimiz bor. Boshqa boqish uchun. Bedananing sushka uchun qilingan. Keyingi qaysi qafas ko'rsatasiz? Keyingisi mana manusi, xonaki tovuqlar uchun, mana xonaki jo'jalar uchun boqsa bo'ladi bunda. Buni mana alohida alohida 1,5 metrga 1,5 metr bir-biriga tikilib ketiladi. Masalan, 10 tasini olsangiz, kengroq joy bo'ladi. O'rtasiga bitta qozi qoqasida 2,5 metrlik stolba qoqib turib, ustiga yo parashyut mi, brizint mi tortib qo'yib, qozi qoqib aylantirib, aylanib qo'ysa, atrofiga kirib aylanib ham yuraveradi ichida. Bemalol qaram etib, xohlagan joyingizga borib tikib olsangiz bo'ladi.
Buni endi dalada aqa baqa luboy joyga olib. Masalan mana asal arisini erta bahorda ochib ketadi, kuzda qaytib keladi-yu. Xuddi shunaqa odamlar o'ziga olib olsa masalan, taklab-taklab mashinasiga taklab ketaveradi-da, tovug'i bilan birga ketadi kerak bo'lsa o'sha yerga. Tovug'i bilan birga ketadi. Uy sharoitida ham menimcha ochiq nima bo'lyapsa, alohidaligi nimalar qurib o'tirmaydi. To'rttasini olib kelib, kichkina qapasga qilib qo'ysa ham bo'laveradi. Shunaqa navesi bor joylarga ham qilsa bo'laveradi. To'rburchak qilib, tumalak qilib, xohlaganda qilib yasab olaveradi. Tepasini shu setkalar borkanligi, salqin. Yem beradigani, oxiri payilkasi. Payilkasi. Mana bu nisushka tovuqlarimiz uchun bunisi. Bunga 32 ta sig'adi. İki tamamlamagina bu. Ha, iki tamamlama har bittasiga 4 tadan tovuq sig'adi mana. Buni ham bo'lib qo'yganmiz. Buni ham xuddi shunaqa. 4 ta tovuq olyapsiz, masalan, bitta ikkita tuxum tug'adigan bo'lsa, znaš bu tovuqlarni yo'qotish kerak-da, o'rniga yangisini solish kerak. Lekin natijasi 4 ta berar ekan bo'lsa yaxshi. Natijasiga qarab o'sha qaysi birini tug'ayotganini bilmay qolasiz-da, aralashuvsa. Shuning uchun bo'lib qo'yganmiz. Buni ham buni yana ko'tarsa bo'ladimi yo boshqa? Yo'q, bu mashq holatda endi zakazga qarab yana 3 etaj, 4 etaj xohlaganda. Qilsa bo'ladi. Qilsa bo'ladi. Qilsa bo'ladi. Xo'p, bularchi mana bu narsalar. Bular ham o'sha inkubatorimizni. Ha, bu o'zlarining inkubatorining ichida nima? 5000 tali inkubatorda. Do'stlar, biz hozirgi payt Xbox kompaniyasida biz. Xbox kompaniyasi bu tovuq fermalariga nisbatan undan oldin fermerchilik bo'yicha inkubatorlar ishlab chiqarishadi. Ko'rsat 300 tali, 500 tali, 2000 tali, yana necha ming tali bor? Ha, 1000 ta, 2000 tali, chiqilib 5000 tali ham inkubatorlar ishladi. Bu inkubatorda narsasi mana bu nima bas. Buni orqasida yomalik uje jo'ja boqadigan bo'lyapti, to'g'rimi? Nima dedi buni buni? Brother dedi buni. Brother. Bu ham 4 etajli, har bittasiga 100 tadan boshlanishiga tashlasa bo'ladi, keyin-keyin. Bu ham mana Xiaomi chiqardi, bemalol yuvib tozalab, ichini yana qaytadan tashlasa bo'laveradi. Bu qanaqa tovuqqa bu? Bu asosan broylerga moslangan. Ha, broylerga. Broyler tovuqqa moslangan. Xonak tovuq bo'lsa ham bo'ladi. Xonak tovuq bo'lsa ham bo'ladi. I broyler tovuqlarda kim, misol uchun, broyler biznes bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa, ularga bemalol boshlanishiga 100 tadan tashlaydi, katta bo'lgan sari qisqartirib, qisqartirib, qisqartirib bir 20 tadan so'ygungacha boqsa bo'ladi shunda. 20 ta, 25 tadan boqsa bo'ladi. 100 ta boqsa bo'ladi 4 etajda. Ha, masjid bitta 4 etajli 100 ta boqsa bo'ladi. Nechiga necha razmeri? Xo'p, 85 ga 120. 85 ga 120 do'stlar. Bu bundan tashqari, misol uchun bularda elektritski joylari yo'q. Bularda elektritski joylar bor ekan, bu tomondan syomka qil. Bu mashinani shuning uchun bo'lsa, isitish tizimi. Broylerlarga isitish tizimi bo'lishi kerak. Bizlarda nima mashinasini yoqib turish kerak, to'g'rimi? O'zi kontrol qiladi issiq sovug'ini. Xo'p, bo'l. Zo'r. Kimga kerak bo'lsa, nomerga chiqasizlar. Xbox kompaniyasida telefon nomerini yozib qo'yamiz. Kimga qanaqa zakaz bo'yicha yasab berishadi? To'xtat, buni ham ko'rsatib boraylik. Xo'p. Bunisiga 64 ta tovuq sig'adi. Bu ham o'sha bilan bir xil. Nariga paddonlari bor, o'zini o'sha tsinkovka nimadan bo'lgan. Bo'l, zo'r. Qo'yib tur.